В Иркутской области более 500 бывших мигрантов поставлены на воинский учет. Иркутскида 500 нафар мигрантлар военный учетка алынды. 64 бывших мигранта поставлены на воинский учет, 23 человека изъявили желание и поступили на военную службу по контракту. Алматы-Ташкент трассасыда 26 нафар машина токнашып кеткен. Hamaga assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men Qilichbek, hurmatli obunachilar va Rossiyada ishlab yurgan jamiki musofir akokalarimiz. Demak, bugungi sizlarga yetkazadigan xabarlarimizni video rolik orqali tayyorlab qo'ydik. Videolarimizni, xabarlarimizni ko'rishlikka tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, hurmatli ashaddiy obunachilar, videoga bitta like bosing va video roligimiz Telegram WhatsApp gruppaga tarqating. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Iltimoslarimizni bajardingizmi? Sizlarga kattakon rahmat. Demak, mavzuga o'tamiz. В Иркутской области более 500 бывших мигрантов поставлены на воинский учет. 31 января 2024 года сотрудники военного следственного отдела Следственного комитета России по Иркутскому гарнизону и военкомата в Октябрьском округе Иркутска проинформировали мигрантов о возможности получения российского гражданства в упрощенном режиме иностранцами, заключившими контракт о прохождении военной службы, сообщила пресс-служба ведомства. Кроме того, бывшим мигрантам, уже получившим российское гражданство, но не вставшим на воинский учет, вручены повестки в военкоматы. 64 бывших мигранта поставлены на воинский учет. 23 человека изъявили желание и поступили на военную службу по контракту. 3 человека встали на учет и запланировали пойти на военную службу по призыву в период весенней призывной кампании в текущем году. Всего с ноября прошлого года военными следователями, во взаимодействии с военными комиссариатами и иными силовыми ведомствами, поставлено на воинский учет свыше 500 бывших мигрантов, получивших гражданство Российской Федерации. Кыскача файдалы тавсия. Москва ва Москва областыдагы обуначыларымыз. Граница кырды чыгып кылыш үчүн ишончылы ва комфорт такси кызматлары керекме? Unda men sizlarga Abdulloh akamizda taksi xizmatlarini tavsiya qilaman. Ekranda nomerlari turibdi. Bu akamiz roppa-rosa 1 yildan buyon bizda obunachilarni granitsaga olib borib kelish bilan shug'ullanmoqda. Aka-ukalar ekrandagi nomerni saqlant qiling. Bugun kerak bo'lmasa, ertaga kerak bo'ladi. Yoki-da granitsa kirdi chiqib qilmoqchi bo'lgan akalarimizga telefon raqamlarini berib qo'ying. Olmaota-Toshkent trassasida 26 ta mashina to'qnashib ketdi. Avariyaga noqulay ob-havo sharoiti sabab bo'lgan. Hodisa oqibatida 26 kishi kasalxonaga yetkazilgan. Ulardan 4 nafarini ahvoli og'ir ekanligi aytilmoqda. Lekin halok bo'lganlar yo'q. Mana hurmatli obunachilar, ko'rdilaringiz ahvol qanaqaligini. Bir vaqtda o'zida 26 ta mashina avariya bo'lgan. 26 kishi kasalxonaga yetkazilgan. Ulardan 4 nafarini ahvoli juda ham og'ir. Mana shunday vaziyatlarni o'z ko'zlaringiz bilan ko'ryapsizlar, ahvol juda ham chatoq. Shuning uchun Rossiyadan o'z vatanlaringizga qaytmoqchimisizlar? Lushi samolyot orqali qaytishlikni tavsiya qilamiz. Albatta, biletlar unchalik qimmat emas. 8000 dan 9000 gacha bo'lyapti avia chiptalar narxlari. Albatta, narx-navolar bilan qiziqsalaringiz, sizlarga ishonchli avia biletlar kerak bo'lsa, birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi turibdi. Biletlar narx-navolar bilan ko'ringlar. Shug'ullaninglar va albatta qaysi kuni qaysi soatda ketmoqchisizlar, любой yo'nalish bo'yicha narx-navolar ko'rsatilgan. Sizlarga foydali tavsiyamiz shu akokalar. Albatta, bugungi sizlarga yetkazadigan xabarlarimiz, ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Demak, kanalimizda mehmonlar, kanalimizga obuna bo'lishlikni unutmang. Videoni ko'ribsizmi? Like bosib qo'ying va kommentariyaga endi uzoqingizni yozib qoldirishlaringiz mumkin.
Video rolikten kanaldan uzaklaşmayan halde bana bir ikide yandaki video rolikte sizlerle görüşlükte tavsiye kılaman. Keyingi video roliklerde görüşkünce hayır, sağ olasızlar.